Ana endi o'rdakka qiziqadigan insonlar uchun maxsus jo'jalarimiz. Shep, jo'jalarning narxi nechi pul deyapsiz? 9000 so'm. Bularchi? 29 mingdan. Bular zot qanaqa? Oddiy qarg'a. Bularimiz-chi? Indiska o'rdaklar. Ko'ryapsizlarmi? Bu tovuqlar kimdan? Bular 100ga uchtadan. 100 mingga uchtadan. Brollermi, bularmi? Broller. Ana cho'jalarimiz-chi? 800. Anaqa inkubatorlar 8000 so'm. Ha? Narxlarda go'zal va arzon sifatida seshanba mol bozoridan o'rdaklarimiz nechi pul aka? 60 mingdan donasi. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz aka bular? Tushirmayman. Sizga olingan yo'q. Faqat effektda. 200 ming deyapti. 150 ming, 200 ming tovuqlarimiz, a? Aka, bular hammasi tug'adi. Eskidan shunaqa sohadamisiz? O'rdak biznesda faqat dehqonchilik. Qaranglar, o'rdaklar hammasi tug'adi, kampligi 60 mingdan.